day. Ey Kudayım, ne gönlü uçrattım, ne gel. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kim sarar iskan çadan? 2000 sindan. 2000. Neşteden? İkide ikideden. Ma bola. Mana olay. Hazır. Uşla. Mana. Sağ olun. Rahmat, sağ olun. Qani yuringlar, ana bu yerga boramiz. Qani, yuroqqa. A, ana bu yerga o'tiramiz. Ol. Yo'qol. So'masdan yeb olinglar. Oye, siz yemaysizmi? Yo'q. Oye, siz yemaysizmi? Yem, o'g'lim. Unday qilmay qizim. Qaynopangiz gaplardan xafa bo'lmang. Bilasiz-ku uni felini. Bolalaringiz o'ylasangiz-chi. Dadajon. Sizlarni ham qiynab qo'ydim. Baxtiyor akam o'tganlardan keyin biz ham uyga sig'may qoldik. Unday demey kızım. Sizlarni ham ikki o't orasida qo'ydim. Yaxshisi men oyimlarnikiga bora qolay. Hammasini batafsil yozing. Bu bolaning aybi yo'q. Mana. Siz bo'lgan voqeani batafsil yozgan bo'lsangiz, sizga ruxsat. Yaxshi. Kerak bo'lsangiz, sizga xabar beramiz. Lola sen-chi? Siz ketavering. Biz qizning uydagilarga xabar berganmiz. Ulug'bek,
Sarf bo'lgan xarajatlar bilan sen hisoboting to'g'ri kelmayapti-ku. 7 million pul qayoqqa ketdi? Anvar, to'g'risi men ham bu pullar qayoqqa ketganini umuman tushunmayapman. O'zing bilasan, shuncha yildan beri birga ishlab kelyapmiz. Axir biror marta bunday holat bo'lmagan-ku. Bekorga mendan shubha qilyapsan. Ammo o'zim ham tushunmay qoldim. O'tgan kuni hammasini aniq hisob-kitob qilgandim. Hisobni to'g'ri olgan bo'lsang, nega shuncha kamomat? Ulug'bek, seni boshqa ishlaring bo'lsa bitiraver. Men o'zim bu ishni qaytadan ko'rib chiqmasam bo'lmaydi. Do'stim, men shuncha vaqtdan beri seni orqangdan non yeb kelyapman. Shu ish bilan ro'zg'orimni but qildim. Lekin senga biror marta ish yuzasidan xiyonat qilganim yo'q. Shuni doim esingda tut. Men haromdan hazar qilaman. Alo. Ha, menman. Nima? Bolalarim, turinglar, tushamiz. Ketdik, yetib keldik. Tushamiz. Ehtiyot bo'linglar. Qani? Malaylik charchadim. Biroz sabr qil. Oz qoldi qizim, kep qoldik. Oyi, o'zi qayerga ketyapmiz? Bir qarindoshimiznikiga ketyapmiz, bolam. Oyi! Ha, qizim. Ma o'g'lim, sumkani ushla. Ha. Jon qizim, kela qol. Og'riymasmi bolam? Yo'q. Assalomu alaykum. Sen bilan uyida gaplashamiz. Chaq. Bizga ruxsatmi? Ha, ruxsat. Mana bunga imzo chekib yuboring. Oldimga tush, yur. Keldik. Hmm.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ma'rifat. Qizim. Nasiba xola. Biz keldik. Kel, kiringlar, kiringlar. Kira qol. Kiringlar bolalarim. Dada. Kızım. Koyuver. Ma'rifat. O'zi nima bo'ldi qizim? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nasiba xola. Kech bo'lganda sizni ham bezovta qildim. Meni eshigim sen uchun hamisha ochiq. Unaqa demagin bolam. Nasiba xola. Boshimga erta sinov tushdimi deyman. Tinchlikmi? Kuyovingiz. Olamdan o'tib qoldilar. Hammasi shundan boshlandi. O'g'lim. Men tushunmayapman. Nega menga jahl qilib uydan chiqib ketding? Qachondir senga ham aql kiradimi, o'g'lim? Yoki men umidimni uzaveraymanmi? Ha? Bolam, axir senga gapiryapman. Javob ber menga. Sen endi yosh bola emassan. Qilayotgan ishlaringga javob berishing kerak. Sen nima qilyapsan? Yo xudo. Yo xudo. Men o'z umrimni yashab bo'ldim. Lekin shu paytgacha seni tushunmadim. Qanaqa odamsan o'zi? Unda tushuntirib ber. Ahmoq otangga tushuntir. Kimsan o'zi? Tövbe. Gapirsam gap ko'p, Nasiba xola. Qayerga borishimni bilmay. Uyizga kelaverdim. Mayli, Xudoni aytgani bo'ladi-da.
ko'p siqlaverma. Kuyunma bolam. Bu turishda o'zingni oldirib qo'yasan-ku bolam. Menga qara, Ma'rifat. Sen bolalaringga keraksan. Jon qizim, o'zingni qo'lga ol. Ma'rifat. Qizim, qorning ochmi? Nima yeysan bolam? Biron nima yeganmisan o'zi? Och. Qornim och. Hozir bolam. Hozir. Ey bu choragi nima? Assalomu alaykum. Doktor. Xotinim yaxshimi? Ayolingizni mashina urib yuborgan. Biz uni jarrohlik bo'limiga oldik. Lekin haydovchi yo'q. Voqea joydan qochib ketgan. Xotinim oyoqqa turadimi? Shundan gapiring, iltimos sizdan. Xotinim yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keldingizmi? Ha, rahmat. Bular jabrlanuvchining turmush o'rtoqlari bo'ladilar. Bular jinoyat qidiruvi bo'limidanlar. Rafiqangizning ishi bilan bular shug'ullanadilar. Meni bir ikkita savollarim bor. Bemalol. Men shoshib turgandim, bemorlarimga qarashim kerak. Mayli. Aka, bemori kimi bo'lasiz? Turmush o'rtog'i. Ha, tushunarli. Ism familiyangiz? Ulug'bek Jonazarov. Telefon raqamingizni ayting aka. 90li. 918-88-19. Tushunishim bo'yicha meni ayolimni mashina urib ketgan. O'sha yaramas voqea joyidan qochib ketgan, shundaymi? O'zi qanday insonlar bilan yonma-yon yashayapmiz? Aka, o'zingizni bosing. Biz aybdorni albatta topamiz. Toping. İltimos sizdan, toping. Ke bolam, issiqqina ichib ol. O'tir o'sha joyga. Ol bolam. Rahmat. Nimaga rahmat deysan? Ol bolam, osh bo'lsin. Ol. Ha, bola jonim. Joning sog' bo'lsin bolam. Yevogin. Aytgandim-a senga. Qani tushuntir. Nega Jamshid bilan men aytgan zahoti uchrashmading? Gapir. Ha? Nega jimsan? Tilingni yutvordingmi? Yo, toba. Sen tengilarni ikkitadan farzandi bor, shuni bilasanmi? Senda nima bor? Hech narsang yo'q, gadoyga o'xshab. Hech kim emassan. Nazarimda uylansang ham qachondir. Senga qo'shib xotiningni ham men boqsam kerak.